O'zbekiston deputatlari chet el fuqarolarini yurtimizdan tezda ravona bo'lishi kerak deb topish asoslarini belgilovchi qonunni qabul qildi. Efirda Charoz Shodmonqulov va videoni ko'rishdan oldin like bosishni, obuna bo'lishni unutmang. U nima degani desangiz, bu qonun Qonunchilik palatasi deputatlari tomonidan 3-chi o'qishda qabul qilingan qonun loyihasi bo'lib, unga ko'ra shaxs quyidagi holatlarda O'zbekistondan chiqib ketishi kerak deb topiladi. O'zbekistonning davlat suverenitetiga, hududiy yaxlitligiga va xavfsizligiga zid bo'lgan davlatlararo ijtimoiy, milliy, irqiy hamda diniy adovatni keltirib chiqaruvchi bayonotlar. Shuningdek, O'zbekiston xalqining shanini, qadr-qimmatini yoki tarixini tahqirlovchi bayonotlar bergan holatlarda. Mazkur toifadagi chet el fuqarolari yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga 5 yil davomida O'zbekistonga kirish, banklarda hisob varaq ochish, ko'chmas mulk sotib olish, davlat mulkini xususiylashtirishda ishtirok etish, moliyaviy va shartnomaviy munosabatlarga kirishni taqiqlaydi. Qonun loyihasida mamlakatda bo'lishi nomaqbul deb topilgan shaxslarni deportatsiya qilish asoslari va tartibi ham nazarda tutilgan. Xalqaro huquq normalarida ham ko'pchilik e'tirof etadi persona non grata deb. Bu xalqaro tan olingan, ya'ni eng rivojlangan davlatlarda umuman olganda o'zini hurmat qilgan har qanday davlatda bu kabi normalar bor. Qonunchilik bilan bu normalar joriy etilgan. Shu nuqtai nazardan bu qonun loyihasi deputatlarini Qonunchilik palatasining deputatlari tashabbusi bilan ishlab chiqilgan. Bizda O'zbekiston Respublikasida chet el fuqarolariga fuqarolik bo'lmagan shaxslarning huquqiy holati to'g'risidagi qonun bor. Bu qonun, ya'ni shu O'zbekistonda chet el fuqarolari, fuqarolik bo'lmagan shaxslarni yashashi, umuman olganda ularni O'zbekistonda bo'lishini tartibga soladigan qonun mavjud. Mana shu qonunga alohida normalar kiritildi, ya'ni o'sha O'zbekistonda bo'lishi nomaqbul deb topilgan shaxslar ro'yxatini shakllantirish borasidagi yangi normalar kiritildi. Endi qonun loyihasi, mana xabaringiz bor, Qonunchilik palatasi tomonidan qabul qilinib Senatga yuborildi. Asosiy qonun loyihasining qonundagi maqsad nima? Ro'yxat shakllantiriladi. Bu ro'yxatga kiritish asoslari belgilab beriladi. Ya'ni kimlar bu ro'yxatga kirishi mumkin? Davlatni hududiy yaxlitligiga, xavfsizligiga zid bo'ladigan, o'sha davlatlararo, ijtimoiy, diniy, milliy adovatni keltirib chiqaradigan yoki eng muhim mana ko'p kuzatamiz, o'sha davlatni shani, qadr-qimmatiga, tarixiga bo'lgan tahqirlashga bo'lgan ommaviy chiqishlar yoki harakatlar sodir etgan shaxslar mana shu ro'yxatga kiritilishi nazarda tutilyapti. Ya'ni ro'yxat shakllantiriladi. Bir narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Shu va shunga o'xshash qonun Qozog'iston, Rossiya, Ozarbayjon, Belarusiya, Xitoy, Polshada allaqachon qabul qilingan. Savol tug'iladi. Bu qonun nima sababdan va nega aynan hozir qabul qilindi? Ko'p kuzatyapmiz, ayrim holatlar ham bo'ldiki, o'sha mamlakatimiz tarixiga bo'lgan, qaysidir ma'noda bizni milliy qadriyatlarimizga, urf-odatlarimizga bo'lgan chiqishlar ham bo'ldi. Bizni tashqi siyosatimiz bor. Tashqi siyosatimiz biz konstitutsiyada belgilanganida o'sha har qanday holatlarda boshqa davlatlarni ichki ishlariga aralashmaslik yoki o'sha kuch bilan tahdid qilmaslik, har bir davlatni hududiy suverenitetini hurmat qilgan holda siyosat olib borish bu bizni tashqi siyosatimizning asosiy prinsiplari. Lekin bunga boshqacha nazar bilan qaraydigan fikrlar ham yuritildi. Shu nuqtai nazardan bu qonun juda ham zarur edi. Buni avvalroq ham qabul qilishimiz kerak edi. Mana siz kuzatib boryapsiz, ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p jamoatchiligimiz, faol jamoatchiligimiz bu qonunni juda ham qo'llab-quvvatladi. Endi shundan kelib chiqqan tartiblarni belgilab qo'ydik. Ya'ni kimlar bu ro'yxatga taklif beradi? Ya'ni bu yerda bilasiz, parlament bu xalq vakillari, shuning uchun Qonunchilik palatasini kengashi va Senat kengashi va boshqa davlat organlari ham nazarda tutiladi. Ular ro'yxatga kiritish bo'yicha taklif beradi, ko'rib chiqib. Shu taklif tashqi ishlar bu ro'yxat umuman olganda tashqi ishlar vazirligi tomonidan yuritiladi, ya'ni muvofiqlashtiriladi. Aytaylik, biz qaysidir chet el fuqarosini o'sha nomaqbul O'zbekistonda bo'lishi nomaqbul deb topiladigan ro'yxatga kiritish to'g'risida taklif beramiz. Bu albatta Tashqi ishlar vazirligi tomonidan ko'rib chiqiladi. Agar asos yetarli bo'ladigan bo'lsa, ro'yxatga kiritiladi.
Aynan bu mavzuda Rossiyaga yuzlanadigan bo'lsak, mamlakatda ba'zi hollarda chet elliklarni chiqarib yuborish jazo bilan almashtirilishi mumkin. Jazo shundan iboratki, agar chet el fuqarosi Rossiyada belgilangan qonunlarni buzsa, 40 mingdan 50 ming rublgacha ma'muriy jarima yoki 150 soatdan 200 soatgacha bo'lgan muddatga majburiy mehnat shaklida ishlab beradi. Estoniya, Litva, Latviya va Polsha esa Rossiya Federatsiyasi fuqarolari, jumladan 3-chi davlatlar tomonidan berilgan Schengen vizasiga ega bo'lgan fuqarolarning kirishiga taqiq joriy qilgan. Xususan, Latviya chegarasini kesib o'tishda rossiyaliklar Rossiya rasmiylarini qoralovchi bayonotlarga imzo chekishga majbur qilinmoqda. Bu haqda 19 sentyabr kuni Dushanba Rossiyaning Latviyadagi elchixonasida RBK bilan suhbatda aytilgan. Aytib o'tish kerakki, O'zbekistonda bu qonun darrov qabul qilingani yo'q. Deputatlar orasida turli muhokama va munozaralar davomida O'zbekistonning davlat suvereniteti, hududiy yaxlitligi va xavfsizligini mustahkamlashga, davlatlar aro, millatlar aro, dinlar aro ahillik, totuvlikni himoya qilishga hamda O'zbekiston xalqining shani, qadr-qimmati va tarixini hurmat qilishni ta'minlashga xizmat qilishi kabi shartlardan so'ng 3-chi martasida ma'qullangan. Xo'sh, deportatsiya qilish asoslari va tartibiga ko'ra, xususan Tashqi ishlar vazirligidan nomaqbul deb topilgani to'g'risida bildirishnoma olgan shaxs 10 kun ichida O'zbekistonni ixtiyoriy ravishda yaxshilikcha tark etishi kerak bo'ladi. Agar bu shart bajarilmasa, shaxs deportatsiya qilinadi, ya'ni mamlakatdan majburan chiqarib yuboriladi. Endi mana shu ro'yxatga kiritilgan shaxslarga cheklovlar ham nazarda tutilyapti. Biz qonun bilan mana shu cheklovlarni, ya'ni O'zbekistonda hisoblanmasligi yoki ko'chmas mulk sotib olmasligi, umuman olganda O'zbekistonga kiritilmasligi nazarda tutilyapti. Endi ro'yxatga kiritilganlikda Tashqi ishlar vazirligi 3 kun muddat ichida o'sha elchixonalar, ya'ni diplomatik kanallar orqali o'sha davlatga xabar beradi. Ya'ni o'sha fuqaro, ya'ni shaxs, demak, ro'yxatga kiritildi. Ya'ni O'zbekistonda bo'lishi noma'qul deb topilgan shaxslar ro'yxatga kiritilganligi. Endi savol tug'ilishi mumkin, O'zbekistonda yashayotgan bo'lsa-chi degan savol ham bo'lishi mumkin, yoki ma'lum bir muddatda O'zbekistonda bo'lib turibdi yoki yashayapti, chet el fuqarosi yoki fuqarolik bo'lmagan shaxslar, ular ham xabardor qilinadi va 10 kun ichida O'zbekistondan chiqib ketishi lozimligi nazarda tutilgan qonun bilan. Agar 10 kun ichida chiqib ketmaydigan bo'lsa, demak, belgilangan tartibda deportatsiya qilinishi nazarda tutilyapti. Endi deportatsiya masalalari biz qonunda aniq yozib qo'ydik. Qanday hollarda deportatsiya qilinadi o'sha 10 kun muddatdan keyin yoki ayrim hollarda bo'lishi mumkin, huquqbuzarlik sodir etgan bo'lishi mumkin yoki jinoyat sodir etib ayblanayotgan bo'lishi mumkin. O'sha muddatlari protsessual harakatlar tugagandan keyin yoki jazo muddati o'tib bo'lgandan keyin belgilangan tartibda chiqib ketishi qonun bilan nazarda tutilyapti. Aynan qanday asoslardagina kiritilishi, bu yerda so'z erkinligi yoki shaxs o'z fikrini bildirganligi bu ro'yxatga tushishga sabab bo'lmaydi. Bu yerda biz aniq yozib qo'ydikki, mamlakatni suverenitetiga, hududiy yaxlitligiga, ya'ni milliy xavfsizligiga tahdid soladigan fikrlar yoki chiqishlar bo'lsa, yoki qaysidir ma'noda ikkita davlatni, mana bu yerda qonunni muhimlik jihati ham bitta e'tibor qaratish kerak. Misol, do'stona ikkita davlat, ikki davlatni o'rtasiga nifoq soladigan, ikki davlatni do'stona munosabatlariga yoki diniy adovatni keltirib chiqaradigan yoki o'sha millatlar o'rtasidagi nizoga, adovatga sabab bo'ladigan chiqishlar biz qonunda aniq yozib qo'ydik. Ya'ni o'sha kerak bo'lsa davlatni shani, qadr-qimmati, bu o'ylaymizki qaysidir davlatning tarixini, uni bir milliy an'analariga tahdid qiladigan, tahqirlaydigan gaplar, chiqishlar, bu hech qanday nima deydi, insonni o'zini fikri yoki bu qaysidir ma'noda so'z erkinligini cheklashga sabab bo'ladigan holat deb baholash imkoniyati yo'q bu. Ya'ni biz aniq yozib qo'ydikki, mana shunday hollardagina ro'yxatga kiritishga asos bo'ladi. Va ikkinchi, to'g'ridan-to'g'ri ro'yxatga ham tushib qolavermaydi. Biz buni bekorga parlamentga berilmadi. Parlament xalq vakillari buni alohida muhokama qilib, haqiqatda bu o'sha biz qo'yayotgan asoslarga to'liq tushganligidan keyingina bu ro'yxatga kiritish Tashqi ishlar vazirligiga taklif kiritiladi. Shuning uchun buni
biz juda ko'p muhokama qilganmiz. O'sha har bitta so'zi yozilayotganda ham hech qanday o'sha so'z erkinligiga yoki qaysidir jurnalistik faoliyatni olib borayotgan chet el fuqarolariga taqiq bo'lmaydi deb hisoblayman. Sizni qonun loyihasi bilan tanishtirib chiqdik. Deputat fikrlari bilan ham o'rtoqlashdik. Sizchi, siz bunga qanday munosabatdasiz? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Siz bilan Charoz Shodmoqulova hamda Repost UZ bo'ldi. Videoga like bosishni, izoh qoldirishni va obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.